Assalomu alaykum. Kutganmidinglar, omadli kanalni omadli insonlar. Uz Auto Motors Damas va Labo rusumdagi avtomobillarga shartnomani to'xtatdi. Endi qadirdonlar, kompaniya yana hech qanday izohsiz va oldindan hech qanday ogohlantiruv bermasdan shartnoma berishni to'xtatganini Kun.uz manbasida sotuv shu bilan keyingi yildan ochilishini aytilyapti. Ayni paytda xaridorlarni mana bu yangi chiqayotgan Onyx avtomobillariga jalb qilmoqchi bo'lyapti shekli, lekin Jim Auto Motors kompaniyasi hech qanday ogohlantirib bermasdan to'xtatdi. Birinchi Gentra Cobalt Sparklarni to'xtatgan bo'lsa, endi Damas va Labo rusumdagi avtomobillarni ham shartnomasini bekor qildi. Lekin buni hech qanday izohlarsiz, hech kimga aytmasdan shunday bekitdi, hech kim hamma hayratda qolib ketdi. Mana bunday holatda gazlarga nima deysiz, qadrdonlar? Albatta, gazlarda o'chirdilar. Mana bunday rasmga avval holatda bo'lyapti albatta. Endi sabr tilaymiz barchamizga. O'zimizdan 2 kundan beri gaz qo'yilganimiz yo'q. Lekin qadrdonlar, gaz benzinni narxlari arzonladi. Lekin mana shu yerda bitta layk bosib qo'yasizlar. 5700 so'mdan bo'lib qoldi. AI80 benzin litri. Endi hech bo'lmasa benzinda bo'lsa ham shu harakat qilasizlar. Lekin gazda yurganlarga Allohdan sabr tilaymiz. Kanalimizga obuna bo'lib, do'stlaringizga podcast qo'yishni unutmang.